Assalomu alaykum. Azizlar, mana Buxarskiy qo'ylarimiz keldi, sotiladi. 6,5 deb. Nech puldan? 6,5. 6,5 milliondan ekan bo'g'oz. Mana o'zi mana 3 ta tug'adigandan. Mo yonidagisi o'tgan yilgi bolasi sog'liq bu ham. Ko'chkanlar ikkitasi uyda. Bolalari ham mana mo'lar ham egizaklar. Ko'rib nomerlarni qo'yib qo'yaman. Yetvosh yaxshi mana. Sifatlari ham kelib ko'rib olib ketaverasizlarda. Mana onasi buni kattasi mana xudo xolasa narigilar 2 yashar, mana o'zi 3 yashar. Yelini mana sop qoldi. Mana shu kunlarda bugun erta tug'ib qoladi xudo xolasa. Bunisi 10 million deyapti o'zini. 3 ta tug'ar ekanda. Buxarskiy qo'ylar.